Indamay yot dedim senga. Temiz go'ppon qora minenlaring moy bosib ketgan. Ajin bosib ketgansan. Endi astaroq, endi kartoshka ezganday ezma endi buytib ham. Indamay yotda bo'lmasa, xalaqit qilyapsan. Palakat, jimyot uraveradi bu. Ana. Mana endi ozgina ozdirdik, endi massaj qilamiz. Yaxshilab hamma jerga artamiz. Astaroq nima bala? Betingni qara qaytib yotibdi. Mana shunday qilib hamma jerga yoyamiz, jimyot. Bir to'g'ri yotolmay ekansan-da. O'zing bir to'g'ri qilolmay ekansan-da, hamma narsani betimga jog'ib tashlading. Bekor keppan, qoch anaqa. Jim yot dedim senga.